Abdulkarim aka Mirzayev bugungi mehmonimiz. Uyg'onish majburlash bilan boshlanadi. Majburlashmi, zaruratmi? Birinchisi bilmaydi, ikkinchisi bilmasing bilmaydi, uchinchisi bilaman deb o'ylaydi. Shak shubhasiz rizq Allohdan. Aslida qiyinda ular bunda tashqaridan qaraganda raqobatchida bir-biriga. Ishxonaga qarindoshni ishga olish. Kim bo'lsa ham ishga olmas. Urizor bozorda ishlaydimi? O'sha Abu Safiy bozorda ishlaydi. Bozorchi bo'lganmi? Otam mutlaqo boshqa odam. Men Toshkentda ekan 5 ta joyda ishlardim. 5 ta joyda. Pul muammoni hal qila olganmasman. Lekin tinimsiz ishlardim. Har narsa taroziga teng qo'yilish kerak-da. Kelishib bitta narsani to'g'ri deb qabul qilgan bo'lsa, u to'g'ri degan emas. Assalomu alaykum azizlar. Bugun ajoyib bir ko'rsatuv bo'ladi deb o'ylaymiz, chunki noodatiy joyda, noodatiy mamlakatda bo'layotgan ko'rsatuvimiz, noodatiy insonlar bo'layotgan ko'rsatuvimiz. Abdulkarim aka Mirzayev bugungi mehmonimiz. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz, lekin men sizning ofisingizga mehmonman. Assalomu alaykum Alisher aka, xush kelibsiz siz ham. Rahmat. Makon bizniki, ko'rsatuv sizniki. Rahmat. Inshaalloh shunchalik imkoniyatlar yaratib berganingizga. Alloh razı bo'lsin. Boshimiz osmonga yetdi. Har doim yurtdoshlarimizni bu yerga kelishdan boshimiz osmonga yetadi. Har doim xursand bo'lamiz. Alloh razı bo'lsin. Rahmat. Har doim ko'chada bir kunda bir ko'z minglab ko'zlar bilan ko'rishadi. Ko'chada yursa odam ishonaring, mana shu keng 25 milyon mu? 25 milyon mu? İstanbul'da adam? 20 milyon. Geldi ketisi bilen 20 milyon adam yaşaydıgan bir şehirde. O közler bilen görüşerken, Özbeylerde közler bilen görüşüp kalsız, kursan kutlar. Tanıysız. Şunca közde içi de, Özbeyde közün tanıysız. Evet. Ve onlar da ofisimizde görsek, yani kursan kutlarımız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. O da kursatımız, biznes kursatı. Lekin sizi, mana endi o'zimizni bir 2D formatda fikrlaydigan inson deb bilamiz. Ko'p tadbirkorlar bilan gaplashdik, baribir ozmi ko'pmi biz nazarimiz bilan qaraydi biznesga-da. Bugun agar yo'q demasangiz, biznesga 3D formatda, ya'ni sizni ko'zingiz bilan ko'rsak-da, ko'p biznesda muammolar bor, masalalar borki, har doim ham bir aniq yoki yagona to'g'ri yechim yo'q. Sizdan bugun yana balkim boshqacha boshqa qirradan qarab bir o'ylamagan tomondan qarab bir balkim qanaqadir fikrlaringiz eshitib bor mavjud masalalarga balkim yangi yechimni toparmiz. Balki men endi biznesda nima deydim bir ko'rsatuvda hazillashib men pulni ham eplab sanamay degan odamman degan bir gapda bir hazillashib aytdim pulni sanayman-u lekin baribir no'noqligim bor lekin imkon qadar inshaalloh bir fikriy agar nimalar bo'lsa suhbatimizdan shu. Ajoyib. Rahmat. Biznesdan oddiy bir ko'plab beradigan savol. Nimaga kimdadir biznes qilsa o'xshaydi, kimdadir o'xshamaydi? Bir hikoya bor. O'zi bizni rizqimizni ko'p yoki kam bo'lishi bizga bog'liq emas. Dunyoni daho odamlari o'tgan nonga zor bo'lib, yana shunday ulardan ancha uzoqda ma'rifatda odamlar o'tgan mol-mulkini hisobi yo'qda endi. Mol-mulk hammasi Allohniki. Kimga qanday istasa shunday beradi. Dunyodagi boyagi yalqov degan bir hayvon bor-ku. Agar rizq bizni o'zimizga bog'lab bo'lganda yalqov ochdan o'lib ketish kerak edi. U hayvon hech aql yo'q, hech bir harakati yo'q. Lekin o'shani ham rizqi beriladi. O'shaning uchun bu masalada tashvish tortish nimaga unday, nega bunday degan savollarni inson o'ziga berishi uni baxtsiz qiladi. Boshqa bir rakursdan qarash kerak bu narsaga.
bizga berilayotgan narsalarni nima qilmoqchimiz degan bir savolni. Masalan, mening ehtiyojim bir kunda bitta non, bir ikki kosa suv bilan ehtiyojim qanadi. Nima quvilsa bu hayotda u qochiradi, nimadan qochsak u quvadi. Bizdagi muammo quvishda deb o'ylayman. Ya'ni men hal qilaman, topaman, ushlayman, ko'paytiraman, unday qilaman, bunday qilaman degan bir nimalarni ichida inson o'zini yo'qotib qo'yadi. Shunchaki derazadan tashqariga qarab, kapalakni uchishini tomosha qila olmaydigan bo'lib qoladi. Go'yo uni tomosha qiladigan paytda hayotidagi eng muhim bir qancha qog'ozdan iborat bo'lgan va istagan paytda yoqib yuborishi mumkin bo'lgan, unga tegishli bo'lgan narsalarni dardi bilan band bo'ladi. Ya'ni go'zalliklarni ko'rmaydi, hayotini shoshib yashab o'tib ketadi va mana shunday tezlik va mana shunday dovdirash, shoshilish, terlash, pishish, jahl qilish, qovurilishlarni ichida bir kuni soqolga bitta oq tushadi, keyin sochiga bitta oq tushadi, keyin to'kiladi, keyin oq matoga o'raladi. Va u butun umrini sarflab to'plaganini ishonavering, bir haftada bo'lib olishadi. U bir umr to'plagani uchun lekin u javob beradi baribir. Albatta. Hozirgi gapingizdan kelib chiqqan holda shak shubhasiz rizq Allohdan. Ko'p yoshli hozir bir tendensiya bor deb bilaman. Rizq Allohdan. Hech nima qilmasa ham bo'ladi. Degan fikr paydo bo'ladi-da, shunga dilemma. Nima qilgan? Nima qilish kerak? Haqiqatda ish nima qilmasa ham o'sha rizqimni qo'llab o'tirishim kerakmi yoki baribir sababini qilishim kerak? Bu sababini qilishimiz mutlaqo va shart. Undan u yog'i Allohning nasib masalasi. Lekin biz hech narsa qilmasam ham keladi deyishimiz bu bilasmi, bir hikoya aytgandim qarg'a haqidagi. Ya'ni bittasi nochor bir qarg'a, unga bir qarg'a ovqat olib kelib beryapti. Uni ko'rgan bir odam aytayaptiki, "Ha, men bu masalani nima qildim, yechdim o'zim uchun. Tirik jonzot bor ekanki, uni rizqini Alloh berar ekan. Men ham harakat qilishim shart emas. Bir g'orga kirib ibodatimni qilib, zikrimni aytib yotaman. Bo'ldi" deb g'orga kirib ketibdi. O'sha joydan o'tayotgan bir olim odam g'orda uni borligini bilib, bir suhbatlashay deb oldiga kirib, voqeani so'rasa, u aytib beribdi qarg'a bilan bo'lgan voqeani. Bir qarg'a bechora edi, ucholmasdi, qanotlari singandi, cho'l edi. Hech bir yemak yo'q edi, boshqa bir qarg'a uyinga yemak olib keldi. Shundan bildimki, har tirik jonni rizqini Alloh berar ekan, men ham shuning uchun xotirjam bo'ldim. Ish qilishim shart emas. G'orga kirib ibodatimni qilib yotibman deganda olim odam aytgan ekanki, afsuslar bo'lsinki, bir savol beraman. Ha, nima savol? Nega endi sen yordam qilayotgan qarg'a bo'lishni emas-da, yordam olayotgan qarg'a bo'lishni tanlading? Men buni tushuna olmayapman. Kimdir bugun agar men baribir harakat qilmasam ham, albatta, bu dunyoda tirik ekanmiz, rizqimiz bir shaklda keladi. Minnat bilan kelar, boshqa yo'l bilan kelar, baribir keladi. Lekin biz bir mu'min olarak yordam oladigan emas, yordam beradigan bo'lishga bo'lgan intilishimiz foydaliroq o'zimizga emas, boshqalarga. Voy aytgani bir kosa suvni hammasini o'zim ichaman, bir kosa bir qultumiga qolsam ham, lekin men bu meniki suv. Qolganini ham ichaman emas, shu qolganini boshqalarga beradigan darajada bo'lib va bundan keladigan rohat de boshqa rohat yo'qda, boshqalarga koriga yaraydigan, og'ir kunga yaraydigan, qo'lidan tutqazadigan bir nimani gapi bor. Men yaxshi ko'raman bu gapni. Gabriel Garcia Markesni, yozuvchi. Asarlari bor, Yolg'izlikning 100 yilligi, Oshkora qotillik bu asar eng mashhur bizda tarjimalari bo'lgan. Bir gapi bor. Rak bo'lib qoladida. Doktorlar umringiz ozgina qoldi deganda o'sha yerda insoniyatga go'yoki bir ma'rifatparvar inson sifatida vasiyat yozadi.
biladi rak bo'lgan, ozgina umri qolgan va butun hayotini eslab 1 2 3 4 5 deb bir navbatga qo'yib vasiyatlarini yozadi. Masalan, ozgina umrim borligini bilganimda shokoladli marojni to'yib yegan bo'lardim. Va yoki yana ozgina bir kun umrim qolganini bilganimda quyoshni botishini tomosha qilgan bo'lardim. Ozgina umrim qolgan bo'lganda unday qilgan bo'lardim, bunday qilgan bo'lardim deb sanaydi va ana o'shalarning ichida aytadiki, men odamlarga hech qachon bitta odam boshqa odamga tepadan qarashga hech bir nuqtada haqqi yo'qligini aytgan bo'lardim. Bitta nuqtadan tashqari turg'izib qo'yish uchungina yuqoridan unga qarash mumkin. Ya'ni uni yiqilganini turg'izib. Shu yerda haqqi bor. Boshqa biror nuqtada bir odamni boshqasini ustidan mazah qilishiga, kulishiga, kibrlanishiga, o'zini yuqori olishiga kim bo'lishdan qat'iy nazar. Olimi zamon jahili zamon bo'lmaydimi? Farqi yo'q. Inson insonga bir-biriga hech bir shaklda kibrlana olmaydi. Bitta tepadan qara olmaydi. Bitta holatdan tashqari, ya'ni turg'izib qo'ymoqchi bo'lsa, shunda qilish mumkin. Yana bir kep davomini ham aytib qo'yay. Va men aytgan bo'lardimki, odamlarga insonlar qariganlari uchun sevishdan to'xtamaydilar va insonlar sevishdan to'xtaganlari uchun qariydi. Ya'ni mana bu nimalar yugurishlar bizni mana bu haqiqatlardan to'sib qo'yadi. Ko'p harakat qilish va ko'p narsaga ega bo'lish, ulgurib qolish buni hammasini o'zining me'yorlari bor. Bu dunyoga ham mukkasdan ketilmaydi, unisiga ham mukkasdan ketilmaydi. O'rta ushlanadi, eng go'zal o'rtasi. Hozir zo'r gap gapirdingiz, qarang, boyagi o'zingiz mavzuingiz bor, berish va olish degan. Ya'ni ko'p tadbirkorlarning xatosi bu olish maqsadida biznes boshlaydi. Ya'ni mana shuncha pul topaman deydi, mana shunaqa narsaga erishaman, shu narsaga ega bo'laman degan maqsadda boshlaydi. Siz hozir aytayotgan gapingizga asoslanib bir xulosa qilsa bo'ladiki, berish niyati bilan biznes boshlash kerak. Berish baribir u niyat bilan bu niyat bilan boshlasa, natijasi o'sha. Sof foydasi o'sha deylik, daromadi. Lekin niyatni berish niyatida boshlansa, birinchidan bu menimcha barakasi ham ko'proq bo'ladi. Ikkinchidan to'ri ham. Xuddi shunday. Ya'ni xotirjam bo'ladi. Kechqurun mazza qilib uxlaydi. Dardi nimamasda sug'urishmas, so'rishmas, talashmas. Dardi tarqatish, tarqatish, tarqatish. Bu dardni go'zalligini qarang, bu dard bilan uxlolmay chiqadi. Bundan ortiq Allohni sevgan bandalar bor. Allohim seni bandalaringga bermoqchiman, qarshimga chiqar. O'zing rozi bo'ladigan, bersam xursand bo'ladiganlaringni olib ke. Biz bu hammasi o'zimiz uchun. Boyagi bir qafasdan qushni ozod qilayotgan odam o'zini ozod qilgan bo'ladi. U qushdi emas. Sulaymon alayhissalom. Biz ya'ni Allohni bandalarni to'ydira olmaymiz. Biz o'zimiz uchun qilgan bo'lamiz-da Sulaymon alayhissalom. Allohim bir kuni bu dengiz okeandagi bu baliqlarni yemini bir kun men beray deb biroz nima qilganda ruxsat berib, butun molini olib kelib baliqlarga beraman degan bitta kit shunday og'zi bilan olib ketgan bittasi. Unaqa kitlardan yer yuzida qancha, unaqa odamlardan qancha, lekin u bizga Alloh nasib qilsa birovni ro'paramizga chiqaradi. U bizni yaxshilik qilishga bizni loyiq qilib qo'yadi. Yaxshi ko'rganlardan qisigina bizga uni qildirtiradi. Bo'lmasa bizga uni qildi, buning uchun ham so'rashimiz kerak. Allohim menga berganlaringni, sevganlaringga berishni menga nasib qil. Nasib qilmasangiz ham mumkin. Hech narsaga ishlatmasdan ko'rpan tagida boyagi mahorlatib o'tib ketish ham mumkin. Unaqalar ham ko'p bo'ldi. Ya'ni atrofida shunaqa berishga, ya'ni siz berishingizga imkoniyat yaratadigan insonlar, bu ham bir Alloh ne'mati deb qabul qilishimiz kerak. Shunday, shunday, shunday. Tadbirkorlarda endi baribir ko'p tadbirkor xodim ishlatadi, inson ishlatadi. Xodim ishlatganda hamma hisoblaydi endi, raqamda hisoblaydi. Shuncha oylik berib yuborsam kam foyda olar ekanman deydi. Yoki tannarxim oshib ketadi, bozorga kirolmay qolaman deydi. Xodimlarni oyligini yaxshi darajada ushlab turish, ko'proq pul berish bu tadbirkorning mas'uliyatimi yoki yo'qmi?
Yani şart mı mesela? Mesela çünkü bilesin ki, kadımız mesela etirik mesela 200 dolar pul tafattı. 200 dolar pul tafattı, bilesin ki ailesi de belki 200 dolarlık kıynar bir şey kendiler. Sizin imkaniyatınız var. Lakin bazarda kadım aylığı 200 dolar, şu kadım. Bazarda 200 dolar bulup, kim buluş ki karami? Bazarda 200 dolar bulup, siz hem 200 dolar verirsiniz. Adaletli mi? Yani siz özünüz mecburiyetiniz becergen olasını Allah'ın aldı dedi. Yok ki bu 200 dolar oylasını tebrik etmeye yetmiyor yaptı. Kaç kadar imkaniyatınız var? 200 mi? 850, 300, 400 dolar vergeniz doğru mu? Masuliyet çeyi gerisi kattı. Bir yerde yakışı iki de noktadan kararsak, iki kıl geçim oladı. Bir iş beruvchi olarak kararsak, bayağı köçede norm kanday bo'lsa shunday. Hatta yaxshi bir iş beruvchi bo'lsa ham shunga amal qilsa bo'ladi deb o'zini to'xtatish mumkin. Lekin yaxshi bir mo'minlik haqida gap ketadigan bo'lsa, unda siz qo'l ostida ishlaydiganlar uchun mas'ulsiz degan gapdan kelib chiqamiz. Sizning mas'uliyatingiz unga o'sha ko'chadagini berish bilan tugamaydi-da. Uni ruhiy holatini bilishingiz kerak, uni oiladagi holatini boshqa, unda agar ya'ni siz uni rivojlantirish uchun qo'lingizdan kelgan yordamni qilasiz va hattoki ertaga u sizga, ya'ni siz uni u uchun qilmaysiz, ya'ni vazifangiz bo'lgani uchun, mu'min bo'lganingiz uchun qilasiz. Men bir voqeani aytaman. Biri bir bilgan bir odamimiz gazeta sotib olardi. Lekin u gazetadan hech o'qimas ekanda. Alışı bilen ahlatke taşarken, alışı bilen ahlatke taşarken. Sonra şimdi de nege okumaz siz bugünge yıllardır abone bolas dese, biz de ham yurtumuz. Bu gazete negez. Çünkü fayda bulsun değil mi? O başka bir din, başka bir itikad vakillerini kılıyorken bunda bir hareketleri var. Biz bunu bilip durganımız halde yanımızdaki İşçimiz bulsun, başka bulsun. En birinci o bizi hamşaharımız. Biz için o karaköz deyip kaydı. Özümüz de karaközlerden dedi ki. Hatta onu kadirge yetmezse ki o onu tamamında. Onu ve o yani o onu hali. Lekin biz bizi tamamımızda Allah kadir kıgınca her tamamlama en yakışısını kıl alsak benim için doğrusu şu bulsa kereydi böyleyim ben. Albatta hammaning o'zini nimasi bor. Bir bunday ishlarni qila oladigan bir chegarasi bor. Falon masalan 200 ta ustiga qancha qo'sha olsa, o'shani qo'shishi mumkin bo'lsa, yordam qila olsa, uni oyligiga qo'shmasa boshqa bir yo'l bilan yordam qilar. Bilmadim, buni yo'llari yordam qilaman degan odam Charlie Chaplinning qiziga maktubini aytib berdim ko'kini. Qiziga chek yozyapti. Aytayapti kızım, bu yerga nima yozmayapman. Hiç bir rakam yozmayapman. İstegen rakamini yozib, ama unutma. Unda yo qancha yozsang ham, o rakamdan uchdan biri seniki. İkisi başkalarınki. Ularni sen qidirsang topasan. Yani biz agar odamlar qarang, qidirib topib odamlarga yaxshilik qilyapti ekan, ularni muammolarini yechyapti ekan, biz qo'l ostimizda ishlayotgan va bizga bir shaklda foydasi tegayotgan odamlar haqida mutlaqo va mutlaqo o'ylashimiz kerak. Ha, uni u ishni qila olmasligi, tamballigi boshqa, unday u boshqa masala. Istasa uni ishdan haydasin, ishiga yaramayotgan bo'lsa. Lekin u men bir ishimga yaraydi deb oldiga oldimi, uncha mas'uliyati bor deb o'ylayman. Lekin buni qilish qiyin. Chunki boyagi puli yo'q odamlarni pul haqida gapirishlari oson. Lekin pulu bor odamlarda uni tasarruf qilishdagi muammolarda dagi boyagi yo'qotishlarda chunki uni topish oson bo'lmaganda biroz qiyin, lekin bir inson olarak, bir mu'min olarak bizdagi qulayliklarni Alloh bergan qulaylikni bu rizqimizni kengligi bizga berilgan bir qulaylik, to'g'rimi? Uni boshqa mu'mindan qizg'onmasligimiz kerak edi. O'sha tadbirkorlar, to'g'ri tadbirkor, baribir qanchadir foydasidan, daromaddan bir qismini xayriyaga, ihsonga ishlatadi. Xodimi qiynalib turgan paytda chetga ihson berish qanchalik joiz?
Kimden başlaş gerek? En yakın izleyicilerden başlaş gerek. Her daim şimdi bugün. Mesela zakat diyeyim. Eğer siz akukalarınızda ihtiyaç olsa, onlardan başlayacağınız makul. İhsan diyeyim. Birinci atanadan, mesela, ya ki ahli ayaldan, ya ki farzantlardan. Hatta bu mavzuda bir hadisim var. Bir dinarım var. Deb Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalardan biri so'raganda o'zingiz ishlat dedilar. Yana bir dinorim bor, ahli oiling. Yana bir dinorim bor. Nimaga? Farzandingga. Yana bir dinorim bor. Ehtiyoji borlarga. Yana bir dinorim bor, o'zing bilasan degan ma'nodagi. Hozir men ketma-ketligida nimasi adashgan bo'lishim mumkin, lekin shu ma'noda. Nega? Mendan boshlab uzoqlashyapti. Oxirida keyin ehtiyoji bo'lganlarga. Yaqinlarimdan boshladim. Demak, u ishchi menga ko'chadagi tanimaganim kimdandir yaqinroqda turgan bo'lsa, men birinchi navbatda aytayapman-ku, bir boshliq qo'l ostidagilarga mas'uldir. Uni muammolarini bilmaslik uchun u javobgardir. Uni muammolarini ko'rib-ko'rmay kelsa, bilmay qolgani uchun ham hatto nega bilmadi u qo'l ostidagilarini bilish kerak. Uni vazifasi ularni ham ruhiy, ham jismoniy, oilaviy hamma narsasidan xabardor bo'lish va uni imkon qadar uni yordam berish imkoniyati bo'lsa yordam berish kerakda. Agar imkoniyati bo'lmasa, u endi boshqa masala. Ko'chada masalan bilmaganlari bir joylarda xayr qilishi albatta atrofini tuzatib qo'ygandan keyin istagancha kengayaversin. Kimin uchundir mas'uliyati bo'ynimizga olsak aytmasligi mumkin. Eng yomoni shu. Bilmay qolishimiz mumkin. Birovda hayron bar mas'uliyatda. Bilmay qolsak boshqa bo'lib qolsa-da ertaga boyagi faqatgina bizni e'tiborsizligimiz sababli kimdir hayoti yo'ldan chiqib ketadigan darajada sal diqqat qilsaydik tuzatib qo'yardik. Shu narsani vijdoni qabul qilayotgan odam va bunday xatolari uchun o'zini kechirayotgan odam qattiq bir javobgarligi bor deb o'ylaymanda. O'shaning uchun qattiq, ya'ni shunday yo'lga qo'yish kerak bo'lsa kerak sistemani ishlashini. Bu muammolar o'z-o'zidan hal bo'lib ketsin. O'z-o'zidan. Bizda ming afsuski psixologlar bilan ishlash, bu narsalar nima ko'riladi, lekin buni yo'lga qo'yish kerak. Doimiy ularni ruhiy, boshqa ahvoldan xabardor bo'lib turish kerak deb o'ylayman. İşte kopra baş buhalter psikolog bo'ladi, hamma oldiga kelib dardini chochib. Bitta eng yomon narsa var. Hayotda bir qiyinchilikka, bir og'ir narsaga duch kelgan odamlarni iltimos qilishga majbur qilmaslik kerak. To'g'ri. Ular zotan tizzasigacha yiqilib botib turibdi, boshqa bo'lib turibdi. Ya'ni ularni yalintirish bu go'zal narsa emas-ku. O'shaning uchun buni kecha farosat haqida aytdingiz-ku. Men hammadan so'rab yuribman. Ishxonada hech kim qolmadi. Qilaylik buni, testini qilaylik. Hali bir joyal javob kelmadi, ammo qattiq ishlayapmiz. Agar buni o'xshata olsak, keyin o'tirib maslahat qilsak bo'ladi. Ya'ni hamma farosatli bo'lmasligi mumkin. Lekin o'shani bir yo'lini qilib qo'yish kerak, tizimlashtirib, bunday muammolar borligi darhol ma'lum bo'lishi boshqa. Ko'pchilik holatlarda masalan men endi ismimda borini aytayapman. Bunday holatdagilar yo boshliqdan qarz so'rab yurgan, uni oldiga borgan, buni oldiga borgan, yuzi osilgan, alam qilgan, ichi zardobga to'lgan holatlar. Bular sizga qanday ish beradi? Masalanda. Ular ziyon tegishi mumkin. Bunday holatda foyda keltira olmaydi ular. Tadbirkorlik faqatgina endi ko'plarni yoshlarni ko'zida tadbirkor kim? BMW'de yuradigan, chetel yuradigan odamda, lekin aslida bu juda katta mas'uliyat. Juda katta mas'uliyat aytganingizdek, olona oladi mas'uliyat. Shuncha odamga javob beradi. Oson narsa emas. Lekin mana o'zingiz ko'tardi shu mavzuni, bir muxlislik uchun yana shu mavzuni davom etsak-da, farosat mavzusini. Ya'ni tadbirkor, rahbar, boshliq xodimini yaqin olib, yaqin olib nimadir ishdan tashqari bo'lgan narsalarni gaplashib, ishdan tashqari bo'lgan mavzularni suhbatlashib, yordam berish maqsadida yaxshi niyatida qilsa, hamma xodim ham to'g'ri tushunmaydi. O'sha siz bilan o'tgan safar suhbatlashganda ham shu chegara, farosat dedik, shu chegarani
qanaqa qilib to'g'ri chizish kerak, xafa ham qo'ymasdan va bu tomonga ham o'tib ketmaydigan qilib. Birinchi u chegarani nimaligini ozgina nima qildik, o'sha kungi suhbatimizda ham men buni aytishga nima qildim. Masalan, daryoning o'ng tarafidagilar va daryoning chap tarafidagilar. Qarang, taraf bor. Yoki paxtakor tarafdorlari, bunyodkor tarafdorlari. U ana u daraxtdan u tarafda yoki u daraxtdan bu tarafda, ya'ni bir chegara bor, taraf bor. Meni tarafim sizni tarafingiz boshlangan joyda to'xtaydi. Ya'ni meni chegara sizni chegaringizgachadir. Bu xuddi qo'shnilar uyining o'rtasida devorga. Hadlarda ham chegara, odoblarda ham chegara, munosabatlarda ham u chegaralar bo'lishi mutlaqo shartdir. U eng yaxshi ko'rgan boshliq va eng yaxshi ko'rgan xodim o'rtasida bo'lsa ham u chegara mutlaqo bo'lishi shartdir. Endi odamlarni saviyasidan kelib chiqib, saviyasidir ekan bilimini saviyasi, odobini saviyasidan kelib chiqib, har kimga har xil muomala qilasiz-da. Masalan, biriga bir qarash bilan chegarani ko'rsatib qo'yish mumkin. Biriga ozgina tushuntirish kerak bo'lishi mumkin. Birini sal quloqini qizdirib qo'yish ham mumkindir endi-da. Bu qanaqa darajada samimiyat borligiga nima? Agar u chegara surakli buziladigan bo'lsa yoki oyoq osti qilinadigan bo'lsa yoki ya'ni hurmatsizlik chegara buzildi degani bu hurmatsizlik bo'ldi degani. Qaysidir tomon bir qadar odobsizlik qildi degani. Masalan, boshliq ham ishchisini bir chegarasigacha unga nima qila oladi. Xuddi shunday ishchi ham boshliqni bir chegarasigacha kela oladi. Ana shu chegarani kimdir buzsa, demak, qarshidagi odamga nisbatan haqsizlik va hadsizlik qilgan bo'ladi. U yerda qanday jazo bo'lsa, ikki tomondan biri nima qilinaveradi deb o'ylayman. U chegarani belgilash bu odamiga qarab bo'yayotganimda. Boyagi farosat, Alloh bergan farosat bo'lsa, bu o'z-o'zidan bu ozgina vaqt ichida bu chegaralar belgilanadi. Agar u farosat bo'lmasa, biroz og'izda, biroz nimada aytib, bunda hech nima yo'q deb o'ylayman. Dunyo ishlarida to'g'risini aytib, gaplashib, oqni qorani, yaxshini yomonni ochiq-ochiq gapirib hal qilinganini hech nimasi yo'q. Boyagi ko'ngilchanlik qilib, muammoni uzoqqa cho'zib, chirigan joyda battar chiritib o'tirishda mantiq yo'q deb o'ylayman. Tuzatish kerak bo'lgan joylar bir nechta yo'l bilan tuzatiladi. Tushuntirish bilan, bir qadar jazolash bilan, yana bir qadar jazolash bilan va voz kechish bilan. Farosat tug'mami? Yo'q. Menimcha shunday. Menimcha shunday, chunki kichkina bolalarni ham ko'ramiz. Endi hali yurishni bilmaydi, boshqa, lekin qilayotgan ishlarida qarasangiz farosat bilan. Bu Allohning bir ne'matida. Hatto olim darajasida dunyoni bilimini olgan bo'lishi mumkin. Farosat bo'lmasa qiyin-da endi. U masalan aytayapman-ku, shu kechagi suhbatimizdan beri u farosat haqidagi ikkalamiz bir 5 kishi, 5-6 kishidan so'radim. Hali hamma boshini changallayapti-da. Ya'ni shunday qilish mumkinmi? Farosat testi o'tkazish mumkinmi? Bu qanday bo'ladi degan savolimga hali men jo'yali javob ola olmadim-da. Inshaalloh buni bir ilmiy ish qilsa ham bo'larga aslida. Foydali bo'ladi. Foydali bo'ladi. Men sizga so'z berganimda bu mavzuni oxiriga qarab ketishga harakat qilaman. Inshaalloh keyingi suhbatimizda siz qachonki siz bizni ko'rsatuvimizda mehmon bo'lganingizda balki faqat shu mavzuda batafsil gaplasharmiz inshaalloh. Ajoyib. Farosat bu u yoki bu millatga tegishlimi? Yoki bu barcha odamzod uchun bir xil narsa. Nimaga? Chunki o'zbekning farosati O'zbekistonda oladigan bo'lsak, madaniyatiga bog'liq narsa baribir. Amerika nosik, Yevropa nosik, u yerda ham farosat bor. Faqat ularni farosat tushunchasi boshqacha, ularni ramkasi boshqacha. Demak, bu farosat millatga oid narsami, tegishli narsami yoki odamzotga? Millat elatidan qat'iy nazar insonni insoniylik sifati bilan bog'liq. Qay darajada inson?
Mesela insanın yaxşısı farıştadan ala, yamanı hayvandan battar deyiladi ki, o insanın qaysiga yaqin roqligi bilan bog'liq bu o'lchovi bo'lsa kerak. Farishtaga qay darajada yaqinlashsa, farosatda shuncha ilgarilagan bo'ladi. Hayvonga qancha yaqinlashsa, farosatda shuncha uzoq ketgan bo'ladi deb o'ylayman. Bu farqi yo'q. Endi uni istagan joyingizga bu formulani qo'yingda odamni tashab. Mana misol uchun o'zbekda aytaylik, ota-onasi bilan gaplashsa qanaqa cheklovlari bor, chegarasi bor-da, bu narsani gaplasha olmayman, bu narsani gaplasha olmayman. Amerikada gaplasha olmasangiz, misol uchun bu qanaqadir noto'g'ri tushunishi mumkin. Nimaga hammasini aytmayapsan? To'g'risini aytgin deyish mumkin-da. Ya'ni farosat bu o'sha millatda yoki o'sha bir zaminda kelishilgan norasmiy qoidalarmi? Bu bir qarishlar aytganingizdek. Lekin bu qaysi to'g'riligi haqida tortishishimiz mumkin. Masalan, ota-onaning oldida mana bu qismida odob saqlanadi deb bizda o'rgatilsa, u to'g'rimi? Yoki ota-ona bilan oxirgacha samimiy bo'lish qaysiki bizda u odobsizlik sanaladi? Ha? Ularda bu nosamimlik sanaladi. Go'yo begonalik sanaladi. Buni qaysi to'g'ri, qaysi noto'g'riligi bo'yicha tortishish mumkin. Biz hozir tortishsak, biz tabiiyki bizniki to'g'ri deb hozir ikkalamiz ham to'polon qilishimiz mumkin. Ulardan ikkita vakil kelsa, unda halol bo'ladi bu tortishuv, lekin bitta narsa bor. Ko'pchilik kelishib bitta narsani to'g'ri deb qabul qilgan bo'lsa, u to'g'ri degani emas. O'zingizga qilgan sarmoya bu eng zo'r sarmoya. Jonli imzami, Toshkent imzami, qanaqa bo'lishimizdan qat'iy nazar, biza biznes qilishimiz kerak. G'am, istirob, bir harakat, bir chiranishimiz bor. Muhammad Ali, bugungi qahramonimiz. Tadbirkor bu doktor, biznes bu kasal. Biz ham biznesni raqamlar asosida davolashni aynan shu treningda o'rganamiz. Bizi dinimiz, bizi madaniyatimiz, ota-bobolarimiz qanday o'rgatgan bo'lsa, uni qilish tarafdori bo'laveramiz. Nega? Chunki ular havodan olmaganda uni sunnatdan olishgan. Boshqa shu nuqtadan qaraydigan bo'lsak, odamlar nohaq narsalarni ustida oyoq turib, biz haqmiz deyotgan ekan, biz haq narsani ustida turib jim turmasligimiz kerakmi? Ular yanglish nuqtalarda ovozini baland chiqaryapti ekan, biz to'g'ri nuqtalarda turib jim turmasligimiz kerak-da. Ya'ni bir shaklda bu madaniyatlar o'rtasidagi jang bu endi asrlar davomida, lekin bugun modern dunyoda bu madaniyatlarni gibridlashayotganini ko'ryapmiz. Masalan, bizda ayrim oilalarda masalan biz hozir masalan 10 yil oldin qabul qilishimiz mumkin bo'lmagan narsalarni sekin-sekin qabul qilishni boshlayapmiz. O'sha ya'ni farosatimizni normalari, odobdagi normalar, madaniy urflarimizdagi normalar o'zgaryapti. Xuddi shunday masalan bizdagi musulmonlarni migratsiya jarayoni ro'y berayotgani sababidan G'arbga va yoki Amerika va dunyoning boshqa joylariga u yerdagi madaniy nimalar ham o'zgaryapti. Bunga misol olaroq, masalan, Global dunyo degan bir kitobda oldindan bir misol qilib aytuvdim. Keltirilgan bir nima bor? Masalan, Amerikaga musulmonlarning borishi natijasida amerikaliklar ya'ni u yoqqa ko'chib bordi-yu musulmonlar. Ular u yerdagi sosiskalarni qanday bo'lsa shundayligicha yeyishni boshlamadi. Amerikaliklarni musulmonlarga to'g'ri keladigan mol go'shtidan sosiska qilishga majbur qildi. Ya'ni xuddi shunday boyagi biz nimalargadir majbur bo'lyapmiz, ular nimalargadir majbur bo'lyapti. Bu boyagi tekis dunyo degan bir teoriya bor. Ya'ni dunyo bugun tekis bo'lib qoldi, hech bir chegaralar yo'q. U yerdagi madaniyatlar bu yoqqa oqib kelishi va bu yerdagilar u yoqqa oqib borish uchun to'siqlar qolmadi. Internet degan bir
nima ortaga keldi? Bu modern dünyanı eng boyagi yuqori nuqtalarini da bu internetler bugün insoniyat erishgan. Nima? Masalan, dunyo kichkina bir qishloq holiga keldi. Qishloq nega unday desiz? Qishloqda bu ko'chadagi gap bir necha daqiqadan keyin o ko'chada eshitilganday, voqealar hamma darhol xabardor bo'lganday, bugun dunyo ham shunday bo'lib qoldi. Kichik bir qishloq holiga keldi. Qancha katta bo'lmasin, Amerikada yo dunyoni boshqa bir Braziliyada bo'lgan bir muhim voqeani oradan 2 daqiqa o'tmasdan O'zbekistonda bilish mumkin. Oldin bunaqa narsalar bo'lmagan. Bu narsalar bo'layapti ekan, demak, madaniyatlar ham gibridlashda davom etadi. Alloh asrasin. Mana shu meni eng katta o'ylantirayotgan narsa shuda, aslida har doim buni o'ylayman. Bizning xalqimiz mehnatkash xalq, jismoniy mehnatlarni ko'p qiladi. Bugun tirikchiligini ham ko'p qismi jismoniy mehnatlarga qurilgan. Agar bu kelishda dunyo rivojlanishda davom etsa, 2050-yilda insoniyatning qo'lidagi 50-60% asosan jismoniy mehnat talab qilinadigan ishlarni robotlar oladigan bo'lsa, bugün jismoniy mehnat bilan shug'ullanayotgan xalqlar qiynalib qoldi qolib ketadi. O'shaning uchun darhol aqliy mehnatga o'tish kerak, boshqa narsaga o'tish kerak. Bu narsani tashvishini bugun qilish kerak. O'sha paytda bir avlod almasin, keyin to'g'rilab olamiz deilganda iloji bo'lmay qolishi mumkin-da. Bugun ham o'z orqadamiz aslida. Bugun ham orqadamiz. Lekin hozir hech bo'lmasa meni quvontiradi hozirgi o'zgarishlar, harakatlar. Masalan, har xil klublarni tashkil bo'layotgani va u klublarni bir shaklda men nima deydi? Bizni poyezimiz to'xtab qolgan edi. Yurib olish qiyin bo'lyapti, qiyin bo'ladi, lekin yursa bo'ldi. Maqsad shu. Samolyotni ham uchirib olguncha uchib olsa bo'ldi. Inshaalloh buni amallaymiz deb o'ylayman. Inshaalloh. Inshaalloh. Biznesga qaytsak. Qavuz qaqa ketib qoldik men. Endi dolzarb masalalar bor. Chunki bu masalalarni hal qilayotganda aytilgani farosatga asoslanib, qadriyatlarga asoslanib qaror qabul qilish kerak bo'lgan ko'p masalalar bor. Bir xil joylarda adashib qolamiz. Shu masalalardan bittasi bu ishxonaga qarindoshni ishga olish. Nozik masala. Juda ko'p tadbirkorlardan eshitamiz, afsuslandik qarindosh olganimizga deb. Qarindoshni olsangiz, unga men o'ylab, u ikki barobar ko'proq parasot bo'lish kerak-da u qarindosh, chunki u bilish kerak, unga talab ham ikki barobar ko'p bo'lish kerak. Shu juda ko'p vaziyatlar xafagarchilik bilan tugaydi. Shunga munosabatingiz qanaqa? Nima yechim bor? Olish kerakmi, olish kerak emasmi qarindoshlarni? Olsangiz qanaqa shartda olish kerak? Xullas shu masalada sizning fikr bilasiz. Men bizni o'sha boyagi madaniyatimizdan kelib chiqib, bu xatoni tuzatib bo'lmaydi deb o'ylayman. Bu boyagi qarindoshlar o'rtasidagi bir-birini mulzam qilish, sen bo'lib turib, ukang bunday yuradimi? Sen bo'lib turib falon amakingda ahvolini qarasang bo'lmaydimi? Yoningga ishga olsang bo'lmaydimi? Tamam, men uni ishga olaman, lekin u bu ishni bilmasa-chi? O'rgat. 10 yilmi o'rgataman? Qiyin-ku. Masalan, men o'zimdan so'rasangiz, men siz nima qilaman? Men o'zim hech qachon men ishimni bilmaydigan kim bo'lsa ham ishga olmasdim. Faqatgina meni qarindoshim bo'lgani uchungina olmasdim. Chunki u ishni egasi bor, yillab o'rgangan egasi bor. Uni o'rniga bittasi faqatgina qarindoshim bo'lgani uchun kelishga haqqi yo'q deb bilaman. Hatto u ishni egasi bo'lsa ham, undan yaxshisi turganda men uni yaxshisini tanlayman. Nega? U undan yaxshi chunki. Uni o'rni u, u unga haqliroq. Men boyagi nima dedi? Ko'ngil xiralik bu narsalar afsuski endi bu qutula olmayotganimiz eng katta kasallikda, turkiy xalqlarni hammasiga tekkan kasallikda bu. Voy, nima beting ko'zing masalalarida bu. O'shaning uchun lekin bu bizning rivojlanishimizga eng katta to'siq deb bilaman. Nima qilish kerak? Shu qarindoshlik mana sizga bosim bo'yapti qarindoshdan.
qaysidir qarindoshingiz, prosta qarindoshingiz tomon bo'lsa, bitta gap, ota-onangiz aytadi. Yo'q deymiz. Bu ham madaniyatni bitta anaqasida. Shunaqa vaziyatda nima qilish kerak buni qarindoshlar? Ya'ni uyga o'tkazib qo'yib oyligini berish kerakmi? Ishga kelmagin, mayli oyligini olgin deb. Bu ham bir tomonlama uni boqimanda qilib qo'yadi. Yoki ishga olish kerakmi? Yoki men qanaqa ko'raman? İkide konflikt noktası var. Birincisi yok diyorkenizde, kendidir konflikt böyledi. İkincisi yok diyormazsa işki organizde, notor adam bize bir konflikt yap gelir. Lakin bu uzak müddetli bir konflikt. Yani kısa müddetli konflikt ile kad uzak müddetli konflikt arasında tala okuluş gerek mi ne okuluş gerek? Çünkü adamlarda kendi için notor iş kılması gerek de böyle mi? Odamlarni ko'ngli uchungina noto'g'ri ish qilmaslik kerak. Nima bo'lsa ham, ota-onamiz aytsa ham, boshqa bo'lsa ham, bir shaklda ularni rozi qilish, ularga tushuntirish vazifamiz albatta. Lekin ular xafa bo'lib qolmasligi uchun biz mashin yurish kerak bo'lmagan yo'ldan yura olmaymiz. Yurmasligimiz kerak. Taqiqlangan yo'llardan yurmasligimiz kerak. Bizni ziyonga olib ketadigan tanlovlarni qilmasligimiz kerak. Zo'r. Hozir siz aytayotgan gapingiz mana biznesda juda aktual masala madaniyat. Bitta gap ham bor. Madaniyat strategiyani nonushtaga yeydi degan. Men zo'r strategiya o'ylab topsiz ham, zo'r qarorlarga kelsiz ham madaniyat yeb qo'yar ekan. Mushni strategiya madaniyat oxirigacha yengolmayapti demoqchimanki. Ertaga har bitta biznes o'zgarib turmasa doimiy ravishda rivojlanmaydi. Endi biznes nuqtai nazaridan qarayapmizki, qaysidir o'zgarishni biznesga olib kirmoqchimiz. U yerda bir shakllangan madaniyat bor o'sha biznesingiz ichida, o'sha jamoani ichida. Strategiyani olib kirib, madaniyatni o'zgartirish qonun-qoidalar nima qilishimiz kerak? Masalan, hozir Istanbulda turibmiz. İstanbul'da bir neçte madaniyatlarda üstüden İslam madaniyeti galip bugün şehirde İstanbul. Kandı galip oldu bu proses kandı oldu? Her kandı noktada o madaniyatlardan üstün bugün için. Agar o uslub, bu uslubdan kuchli bo'lsa, kurashuvda hal bo'ladi-ku. Agar siz qanoat hosil qilgan bo'lsangiz, men olib kirayotgan uslub, shu paytgacha bo'lgan uslubdan kuchli deb qanoat hosil qilgan bo'lsangiz, urinib ko'rishda hech muammo yo'q, g'alaba qozonadi, qozonmaydi vaqt ko'rsatadi. Shuni deb o'ylayman, ya'ni har qanday noto'g'ri narsalar to'g'ri narsalar bilan vaqt davomida zabt etiladi. Bir kunda sindira olmaysiz. Qaysiki u siz aytayotgandek madaniyat darajasiga chiqqan bo'lsa, masalan, oddiy to'ylarimiz tartibga olish uchun asrlar yetmayapti-yu bizga. Yetmayapti. Bitta pandemiya kirdi. Ha, hozir odamlar. Ha, mashallah. Ha, zo'r. Ya'ni zo'r gap gapirdingiz. Zo'r misol keltirdingiz. Madaniyat sindirsa bo'lar ekan. Yaxshi tomonga o'zgartirsa bo'lar ekan. Ya'ni paradigmani o'zgartirishga qanaqadir bir nihoyatda katta narsa kerak ekan-da pandemiyaga o'xshagan. Haqiqiy ehtiyoj kerak. Haqiqiy ehtiyoj yashang. Haqiqiy ehtiyoj. Masalan, nega to'ylarimiz o'zgarmayapti-da? Chunki u qadar o'zgartirishga ehtiyojimiz yo'q edi. O'zgartirsak yaxshi bo'ladi deyilgan holat edi. Lekin mana aytganingizdek, pandemiya kelish bilan majbur bo'lindi, chunki xavf bor. Bizdan agar bir strategiyani boshqasiga o'zgartirishga majbur bo'lamiz, u xavfni ko'rsak-da. Yani eğer xulosa qiladigan bo'lsak, o işte bo'lsin, o bir insanda bo'lsin, afsus va nadomatlar bo'lsin ki, majbur bo'lganimiz nuqta degan, yani qattiq majbur bo'lsakgina o'zgartiramiz. Hatta hayotimizni ham o'zgartirib yuboramiz. Ma'rifat uni majbur bo'ladigan nuqtaga olib kelmaslik. Yaqinda mana o'zingiz bilan bir o'tgan hafta ko'rishganimizda o'zbek tadbirkorlar bilan gaplashib qoldik. Sizga ham aytib berdim buni. Nimaga o'zbek xalqi o'qimaydi? Yaqingacha Toshkent ikkitagina kitob magazini bor, 3 million aholi uyatdi. Nimaga o'qimaydi deb dardini chochishyapti bolalar.
Aytaman o'zingiz o'qiysizlarmi desam, o'ylanib qoldi, yo'q, biz ham o'qimas ekanmiz. Qoldi. Bu bir madaniyat bo'lib qoldi, o'qimaslik. Endi o'qishni o'rgatishni, ya'ni strategiya, o'qiydigan xalq qilmasak, o'zingiz aytasiz, 2050-yilga jismoniy ish bilan pul topadigan xalq sarson bo'lib ketadi. O'zgartirishimiz kerak, o'qiydigan xalq qilishimiz kerak. O'zgartirish uchun strategiyani jalb qilish uchun aytasizki, ehtiyoj paydo bo'lishi kerak. Shu ehtiyoj nima? Biz o'zbek xalqi uchun. Hozir bizning vazifamiz bu ehtiyoj borligini aytish. Ehtiyoj borligini men aytyapman. 2050-yil mana shu bo'ladi. Bundan ortiq ehtiyoj bo'lishi mumkinmi? Men kerak bo'lsa bolam o'qib oladi-da, deya oladimi hech bir ota? Vijdoni bo'lsa unda deya olmaydi. Bolani qanday qilib kitob o'qiydigan qilish mumkin, qachonki bu o'zi kitob o'qimas. Masalan, bizda oilada qanaqa edi? Qorong'i xonada chiroqlar o'chardi, sham bo'lardi. Qishda atapleniyani voyaga qovurg'alarini o'rtasiga paxta tiqib qo'yilardi. O paxtani olib chigiti ajratilardi. Butun oila o'tirib 5 ta farzand, onam o'tirib paxtani olib chigitini ajratardik. Faqat opam yaxshi o'qigani uchun shamni yorug'ida qorong'ida ham chigit ajratavorasiz, u kerak emas-ku. Lekin opam bizga kitob o'qibdi. Uning vazifasi kitob o'qishdi. 5 soat, 6 soatlab kechqurun bu o'qilardi. Buni qilish kerak. Ya'ni bugun oilada o'tirib bir kun mana choyxonaga borishdi. Muhimlik darajasi bilan kitob o'qishni muhimlik darajasini o'rtasida nima chamala bo'lmaydigan darajada muhimlik bor-da. Masalan, choyxona 100da 1 emas-da uni. Bo'lmasa ham bo'laveradi, lekin u bor. Bu sizning fikringiz, xalq fikri boshqacha-da. Choyxonaga borganda borishi afzal ko'radi. Shuni qanaqa o'zgartiramiz? Bu madaniyatni qanaqa o'zgartiramiz? Uyg'urlarda bitta gap bor. Sen mashrab ko'rmaganmisan deydi. Mashrab ko'rmaganmisan degan ular choyxonani mashrab deydi. Agar shu darajada bo'lsa men roziman. Nega unaqa deydi? Mashrab ko'rmaganmisan degan tagida nima yotadi? Sen choyxonaga bormaganmisan, u yerda ta'limni olmaganmisan. Sen oddiy narsaga ham aqling yetmayapti. Sen umringda bir choyxona ko'rgan bola emasmisan sen? Nega? Chunki choyxonada demak ta'lim bo'ladi. Demak tarbiya bo'ladi. Bizda madaniyatimizda ta'limning bir qismi, asosiy qismi so'z orqali qilinadi. Lekin men aytayapmanki, hozir bu odatlarimiz endi ishga yaramaydi. Dunyo borgan sari raqamlashib boryapti. Har narsada. Suhbatlar bilan fizikani xalqi bo'lmaydi. Suhbatlar bilan ximiyani xalqi bo'lmaydi. Matematikani yechib bo'lmaydi. Odobni yechish mumkindir, axloqni yechish mumkindir. Lekin faqat odobli va axloqli bo'lish bilan bu zamonaviy dunyoda oyoqda turish qiyin. Ularni ham uni o'rganish kerak. Bugun biz dunyoviy bilimlar deb aytayotganlarimizni bilishimiz kerak. Buni bilish uchun buni oldin his qilishdan boshlanadi-da. To'g'risi biz hozir Finlandiyada uysiz odamlarni qanday uyli bo'lgani haqida gaplashdik-da. Kamol aka bilan o'tirib gaplashdik hozir. Finlarda uy yo'q edi. Qanaqadir bir nimalarda, bochkalarda ichida boyagi piva solinib Finlandiyaga, qayerlardan Germaniyadan kelgan bochkalarda uy qilib, mana shunaqa qilib yashashardi yoki boshqa umuman g'arib ularda kasalliklar o'sha chivinlardan tarqardi boshqa. Bir kun davlat aytdi, bu muammoni hal qilamiz dedi. Qarang. Qanaqa hal qilamiz dedi. Hamma uchun bitta uy plan chizildi. Rejas. Mehmonxonasi buncha, yuvinadigan xonasi buncha va har bir qishloqqa qurilish materiallarini arzon qilib olib borib qo'ydi. Istagan odam sotib olishi mumkin bo'lgan uyni shakl shamoyili ma'lum, qurilish materiali arzongina. İstegen adam varıp özüge acıratılgın cöyden uy kuruşunu başladı. Adamlar az gene vaxt içinde uy muammasını özler halk kılıştı. Cüda arzange halk kılıştı.
Bugün bizi en katta muammomiz bu kitap deb kitap okumasak desek, eğer bunu devlet istese, bunu darhol hal qiladi. Qanday? Her nasıl targ'ib bilan bo'ladi. Mesela bugün deylik, bir musiqa klipi, bir musiqa yaratır. Musiqa yaratış qancha vaqt oladi? Men musiqachilarimizga haqorat yo ularni ishini qiymatsizlashtirish haqida gapirmayapman. Bir musiqani yaratish, yaxshi bir musiqa o'tirsa bir kechada ham uni bastalab qo'yishi mumkin. Lekin hech bir kitob bir kechada yozilmaydi. U musiqani aytish, uni video klipini qilib, uni xalqni oldiga olib kelguncha hech bo'lmaganda 10 ming dollar pul sarflanadi. Bir yıl yazılgan kitabını halkta aldığı apkeginçe hiç pul sarflanı yaptı. Eğer anı şu puldu o şey kitabı sarflasa davlet o kitabı okutturadı halkıya. Ve o 10 bin milyardlar bu kaydı gelir. Bunu ben başka şunçin mi aittim? Davlet istese bunu juda oson qiladi. Buni ya'ni targ'ib qilar, boshqa qilar, majbur qilar, bilmayman. Har qaysi yo'li ham to'g'ridir. Chunki u kitob o'qityapti. Har qanday ma'rifat nima qilish? Uyg'onish majburlash bilan boshlanadi. Majburlashmi, zaruratmi? Qarang, misol uchun biz majburlab ko'rdik, to'ylarni mehmonlarni sonini kamaytirish o'xshamadi. Lekin zarurat pandemiya paydo bo'ldi. Endi mana shu narsani, shu misolni kitobga o'girsak, bu ham xuddi shunga o'xshagan holat. Agar o'sha payt davlat pandemiya bor deb pandemiya nima edi? Bir virus edi. Endi aytilik, jaholatni ham bir virus deb qarash mumkinmi davlat? Bu ham bizni xuddi pandemiyadan qo'rqlanishimiz kerak bo'lganday qo'rqlanadigan bir narsamiz bu jaholat ham. Unda to'ylarni to'xtatib qo'rqlagan bo'lsak, bundan kitob o'qib qo'rqlaymiz deydi. Bir xil narsa. Bir xil narsa. Faqat uni aytayapti, davlat aytadi, do'stlar, tamam. Bu bizning muammomiz. Bu muammoni ham deb hal qilamiz. Xuddi koronavirus bir muammo edi, u muammo ham deb hal qilamiz deb, ya'ni zaruratni odamlar o'zi bilmasligi mumkin, lekin uni davlat bildi-yu. Koronavirus qanchalik xavfli ekanligini odamlar his qilmagan bo'lishi mumkin, lekin uni davlat, uni bu sohaning vakillari aytishdi, prognoz qildi. Agar mana bu taqiqlarni qo'ymasang, ahvoling bunday bo'ladi deb. Bugun nega bizning ziyolarimiz prognoz qilmayapti? Mana bunday qilmasang, mana bu yerga pul sarflamasang, 10 yildan keyin, 50 yildan keyin ahvol mana bunaqa bo'ladi deb prognoz qilish mumkin-da buni. Davlat o'zini himoya qilish uchun darhol bunga ishga kirishadi. Oyagi sportga sarflanayotgan pullar boshqa, eyvalloh, sarflansin boshqa. Lekin men bu narsalarga, ya'ni har narsa taroziga teng qo'yilish kerak-da. Millatning ma'rifati haqida gap ketganda boshqa hamma narsaning yeri oyoqdi, yeri turgan joyda, ya'ni pastda. Ma'rifat haqida. Agar faqat millatni dushmanigina buni o'ylamasligi mumkin. Oqil Umrzoqovich Salimov bilan hujjatli film olganimizda qanday qilib o'zbek qishloqlariga bog'chalar qilingani haqida gapirib berganlar. Da juda ta'sirlanganman. Istagan shuni qilgan. Eng chekki qishloqlarda ham 4-ta 5-tagina oila bor qishloqlarda ham bog'chalar qilingan va har doim u bog'chalarga sut borgan, yumshoq bulchkalar borgan. O'sha 80-yillarda qilamiz degan qilishgan. Bugun ham qilamiz desa, hamma narsani qilishadi. Bir tadbirkor keldi, 1-2 oy bo'ldi bu gapga. Ofisimizga keldi, bir o'rtog'im bilan keldi, yaqin o'rtog'im bo'lib keldi, birga ishlashar ekanim. Savol berdi. Shu ilm olmoqchiman, nimadir yetmayapti dedi. Men o'zim fikrim bildirdim. Atrofingizdagi o'rtoqlaringiz kim? O'sha sizga o'xshab shu Urizor bozorida ishlaydimi? O'sha Abu Safiy bozorida ishlaydimi? Bozorchi bolalarmi dedi. Ha. De, o'qimaydigan bolalar orasida yurib, o'qib ketishga ko'z yetadimi dedi. De, xohish bor odamda. I to'xtab turdi, o'rtog'iga aytdi. Hech qachon shu o'rtog'imni hech nima bekitmagan dedi. Lekin bitta mavzu bor, iltimos chiqib turgan, gaplashib oling deb o'zim bilan qoldim. O'rtog'i chiqib ketdi, xonada yosh keldi ko'ziga.
kapkata bala, yaş geldi, tadbirkor bala. Ve şey, güde ağırlığı cayım getirip gittiyiz dedi. En katta ağırlığım dedi, atraf muhit diyemez, otam dedi. Ve şey, okuşge borsam, otam karşılıklı dedi, ne kılasam okudu. Yani bazar indi işini kurur. Hazır, katkadır, treningi borup gelemezsem, otası da mecbur yorgan yaparıp, uçraşularım var deyip ketemediydi. Treningi de okuş için deyip. Yani hozir faqat kine mana kimdir xohlasa ham uni oldingi tepadagi qatlam deylik ota-onalar qatadir bir to'sqinlik qilayotgan juda ko'p vaziyat. Bu bittasini aytdim, o'tgan safar ham boshqa vaziyatlarni ham aytib berdim. Yagona vaziyat emas bu. De ota-onalarga qanaqa qilib bu narsani targ'ibot qilish mumkin? Ya'ni mana farzandni tarbiyalamoqchi bo'lsang, buvisidan boshlaydigan gap deb bu. Jaholat uch qavatli bo'lar ekan. Birinchisi bilmaydi. Bunga ham chidasa bo'ladi. Borib bir narsani bilmasa, masalan, qalamni bilmasa, yo mana bu piyolani bilmasa, bu nima desiz? Kim tursa, bu piyola desiz, ha, bu piyola. Unda choy ichiladi, siz ha bu choy ichiladi. İkincisi bor bilmasligini bilmaydi. Üçüncüsü bor bilaman deb o'yladi. Birincisi bilmaydi, ikincisi bilmasligini bilmaydi, üçüncüsü bilaman deb o'yladi. Va boshqalarni bilmaydi deb o'yladi. Bu jahiliyatning eng maraz holatidir. Maraz deganda u qadar endi un tarifi yo'qdi. Bizda hozir siz aytayotgandek misollar ana shunday bolalarini ilmdan to'sayotganlarni holati aynan o'sha darajasi. Boshqalar bilmaydi deb o'ylaydi, men bilaman deb o'ylaydi. Men aytganimni qilaver deydi. Bugun zamon o'zgardi, dunyo boshqacha, odamlar boshqacha, munosabatlar boshqacha. Meni qurru bozorga borib bo'lishini mokusda yurishimda ma'rifat yo'q. Meni hatto pulimni ko'pligida ham hech mantiq yo'q. Bugun boshqacharoq, bugun miyani oziqlantirish kerak, bugun boshqa ishlar qilish kerak. Men bugun tushunib qoldim, dunyoga shuncha chuqur hayvonga o'xshab, molga o'xshab taomlanish uchun kelmaganimni tushundim. Men odamlarga bir foydali bo'lishim kerak, boshqa qilishim kerak. Faqat o'zimni o'ylash uchun yashamasligim kerak ekan degan gaplarni tushuntirsa qarshisidagi boyagi odam bu ozgina kirdi chiqdi bo'lib qopti, vasvas bo'lib qopti, balandparvoz gaplar gapiryapti deydigan darajadagi holatlar ham bor. Afsuski, ming afsuski, bir ota-onani vazifasi farzandini o'zidan uzoqroqqa va to'g'riroqqa otish bo'ladi. O'zi qilgan xatolarni qildirmaslik, o'zi yetmagan manzillarga yetishi uchun yordam berish bo'ladi. Men erishmadim, senga kim qo'yibdi deyish bu jaholat, bu jaholatni Allohning izni bilan baribir nima bo'ladi deb o'ylayman. Bu nima deydi? Mana qarangda, o'sha o'qishni istamaydigan odamni farzandini ilmga bo'lgan intilishi bu yaxshilikka qarab o'zgarish degan. Shunday davom etish kerak deb o'ylayman. Lekin behurmat qila olmaymiz ota-onalarimizni. Ularni haqorat qila olmaymiz, ularni o'zimizdan past ko'ra olmaymiz, ularni yomon ko'ra olmaymiz, yomonlay olmaymiz, xizmatini qilamiz. Vazifamiz bu. Bir do'stimiz bor edi Koreyadan. Otasidan bo'ladigan zulmlar endi haqida gapirardi. U yigitni ko'rmaganman, gohida aytib turardi. Shu safar uyga borganda yana hayajonlanib chiqdi. Nima bo'lganidan hech xabarim yo'q. Otam mutlaqo boshqa odam. Nima bo'pti, nima bo'lsa namoz o'qiyapti. Oldin menga taqiq qo'ygan hech bir narsasiga taqiq qo'ymayapti. Hech go'yo boshqa odamga aylanib qolganday. Shuning uchun Alloh qalblarni egasi Allohdir, istagan qalbni istagandek o'zgartiradi. Bu boyagi ilm o'rganishga istab
ulug'lar tomonidan taqiq qo'yilayotganlarga Alloh sabr bersin. Chunki bu bir oshiq bo'lish deganida bir odam bir ma'shuqaga qanday intilsa, agar uni qalbiga ilm olish dardi tushsa, xuddi shunday bezovta bo'ladi. Bir narsani bilishga bo'lgan istak ma'shuqani bilishga bo'lgan istakdan ham ko'proq kuchliroqdir. O'shaning uchun boyagi oshiqlar dunyoni ko'p o'zgartirmagan bo'lishi mumkin, lekin ishqi fanlarga tushganlar, boshqa narsalarga tushganlar dunyoni o'zgartirganlar. Bugun siz bilan o'zgarishlarni boshqarish mavzusiga ko'p chuqurlashdik. O'zbek tadbirkorlar bilan suhbatlashganda saviya darajasi, bilim darajasi, shu korxonasida ichidagi tizim darajasi qanchalik zaifligini boshqa davlatdagi tadbirkorlar bilan solishtirib ko'rsa bo'ladi. Ertaga mana Yevrosiyo nimasiga kirishimiz, ittifoqiga kirishimiz mumkin. Ehtimol juda katta. Rossiyadan, Qozog'istondan biznes shunda kirib yarimini yo'q qoradi o'zbek tadbirkor. Uzoq muddatli strategiyani qaraydigan bo'lsak, bu hammasi ilmsizlikdan kelib chiqadi, ta'lim yo'lidan kelib chiqadi. Bu narsani hozir shu ko'rsatuv orqali, sizni ko'rsatuvlaringiz orqali targ'ibot qilinish. Uzoq muddatda baribir mana hozir oxirgi 4 yil, 5 yil mana xususiy maktablar paydo bo'ldi, xususiy universitetlar ko'p paydo bo'ldi. Zo'r yo'nalish, juda to'g'ri yo'nalishga ketyapmiz, faqatgina bir 25 yil vaqt yo'qotib qo'ydik. Sal orqada qolib ketib qoldik-da. Shunga hozir zo'r gap gapirdingiz, mana zarurat to'g'risida gapirdingiz. Menimcha ko'p gapiraversak, toma-toma bir tomchilab turaversak ham, sekin odamlarning miyasiga bu narsa kirib borib, qanaqadir miyalarda o'zgarish paydo bo'lsa, o'qishga nisbatan ko'proq mehr paydo bo'lsa, o'qishga nisbatan ko'proq shu farzandlarni yo'naltirsa, menimcha shunaqa ko'rsatuvlarimizdan bir bekor bo'lmagan deb xulosa qilsak kerak. Inshaalloh. Hozir men endi biroz ichkaridaman, sizlarni ichingizda biroz tashqaridaman. Biroz tashqaridan qarash imkoniyati bor. Buni bitta sababi bu Istanbuldaligim va u yerdagi o'zgarishlar boshqa bir rakursdan ko'rinadi va hozirgi holat meni quvontiradi. Ya'ni men Hasan aka bilan suhbatda aytdim. Bu biznesmenlar oldindan bir-biriga shunaqa mehr-muhabbatlimi yo bu klublar tashkil bo'lib bunaqa hamma bir-biriga xayrixoh bo'lib ketdimi? Masalan, kechagi uchrashuvimizda ham men bir-biriga begona siragan odamlarni ko'rmadim-da, xuddi bir futbol jamoasini odamlaridek bir-biri bilan u qadar nima yaqinlik bor edi. Masalan, boshqa kasblarda aslida qiyinda, ular bunday tashqaridan qaraganda raqobatchida bir-biriga, lekin u raqobatchilarni bir dasturxonda o'tirib, bir hazil qilib, boshqa qilib, bir-biriga yordam qilib bu kayfiyatda paydo bo'lgani eng quvonarlisi. Qolgani ham yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Mana shunday treninglar bo'layotgani, ular u yerga o'sha boshqaruvchi rahbarlarni yoki ularni xodimlarini ilm olish uchun kelayotgani, masalan, bugun biznesda islomda sherikchilik mavzulari kabi mavzularda paydo bo'layotgani, bilmayman, mana siz aytayotgandek oddiy farosat masalalariga bosh qotirilayotgani, halol yordam, bugun bergan hamma savollaringizni aytaman-da, bu narsalar haqida men endi mendan hech kim so'ragan emas-da, endi oldin qayerda ishlagan bo'lsam, hech kim so'ragan emas, seni bir oylik ehtiyojing qancha deb hech kim so'ragan emas. Men Toshkentda ekan 5 ta joyda ishlardim. 5 ta joyda. Radioda, televideniyada, teatrda, ofisda, yana boshqa bir media shirkatda 5 ta joyda ishlardim. Dam olish hech vaqtim bo'lmasdi va hech qachon pul muammoni hal qila olgan emasman. Lekin tinimsiz ishlardim. Masalan, hech kim mendan so'ragan emas, nima muammom bor? Nega buncha xovdiraysan? Nega bu dovdirash? Nega bu vas-vas? Nega oyoqdan buyoqqa chopasan? Deb so'rashganda men aytardim, men ishga kelishga benzin qo'yolmayapman do'stim, derdim. Lekin mendan hech kim so'ramagan. G'urur or qo'ymaydi, boshqa qiladi. Yaxshisi yana kechasi ham uxlamay ishlayman, birovga muttaham bo'lmayman degan bir nima ham bor. O'shaning uchun
bu narsalarda hal qilinishi bugün o'sha aytganda rahbarlarda hukumatga suhbatlarga kelishi, xodimlari haqida bosh qotirishni boshlashi, ularga bilmayman. Shunchaki ishchi emas, bir mu'min, bir musulmon, ertaga men bu uchun javobgar bo'laman deb qarashib umuman boshqa bir rishtalarda nima qiladi. Alloh u yerda barakali qilib qo'yadi inshaalloh. Unaqa joylarda barakali qilib qo'yadi. Chunki yaxshilik urug'i bitta ekilgan joyda bitta bug'doy eksangiz boshog'i bilan chiqadi deganga o'xshagan narsada bu. Yaxshilikni eksangiz u yerdan baraka ham chiqaveradi, mehr muhabbat ham chiqaveradi inshaalloh. Shunchalik vaqt ajratib studiyangizga bir shunday imkoniyatdan foydalanishga ruxsat berganingizga Alloh razı olsun. Har doim sizga bolalar shu yerda xizmatda hamma Alloh razı olsun sizlardan. Alisher aka sizga tashrif uchun rahmat. Doim kutamiz. Bugungi fikrlaringizdan qaysidir rahbarlar siz aytganingizdek sababchi bo'lib qolib, xodimlariga ko'proq mehr berib, bir Allohning roziligida, Allohning yo'lida bir to'g'ri xulosalar chiqadigan bo'lsa, ilohim shu ikki dunyoda ajrini bersin, ilohim shu bergan ilmlaringizdan bizlarga sog' bo'ling. Xush kelibsiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sağ olun. Savdo tushib ketdimi? Nasiya oshib ketdimi? Reklamaga shuncha pul ishlatyapsiz, lekin natijasi bo'lmayaptimi? Kerak bo'lgan xodim topolmayapsizmi bozorda? Uchib turgan molingiz birdaniga tugab qolyaptimi? Bu va shu kabi kasallarni bir oylik biznes davolash kursimizda birgalikda davolaymiz. Mana maqsadim seni shaxsiy daromadingni oshirish. Bu narsa nimaga kerak siz uchun? Kimga reklama berish uchun? Zo'r. Shu etapda ketmoqchisiz. Asosan sifralar bilan qo'yamiz. Bizning maqsad mijozni butun turbada nazorat qilib olib borish. Chunki B2B'ga kirayotganda hamma bir xil xato qiladi. Birinchidan, qayerga ketmoqchimiz degan savolga javob berish kerak.